Shuhrat Sobirov degan birodarimiz. Domla trollar soqolga osilaveradi. Imkon bo'lsa vaqt ajratib ozgina ma'ruza qilib bersangiz, zora jim bo'lsa deyaptilar. Ular vazifalik odamlar. Trollning profillari vazifalik, aksariyatlari din düşmanları tomonidan boshqarilayotgan odamlar. Agar din düşmanları bo'lmasa, biroz iymoni, biroz e'tiqodi bo'lsa, biz ularga bergan raddiyaning xatari dahshatliligidan profillarini yopib, tavba qilib, kechasi bilan sajdada yig'lashlari kerak edi. Chunki ular qilayotgan ish tuhmat ekanligi isbotlandi. Ular qilayotgan ish montaj ekanligi isbotlandi. Ular qilayotgan ish musulmonlarning obro'siga tajovuz ekanligi isbotlandi. Bu sifatlar hadisi sharifda, sahih rivoyatda riboni 70dan ortiq gunohi bor, eng yengili onasi bilan zino qilganga teng. Odamlarning obro'siga tajovuz qilish bu riboning riborog'idir degan hadisni aytdik. Nima deyishyapti keyin? Burxoniddin ibn To'xtamishxon nima deyapti? Ha, men o'shaman deyapti. Davom etyapti. Musulmon bo'lsa davom etadimi? Bu Abrorning gapi emas, payg'ambar alayhissalomning gapi. Haqiqatda montaj qilganim rost, haqiqatda yo'q narsani Abrorga yoki boshqa odamga yopishtirayotganim rost derdi. Musulmon bo'lsa to'xtardi. To'xtamayaptimi? Biling musulmon emas bular. Bularda e'tiqod boshqacha. Payg'ambarning gapi bularga gap emas. Bular soqol qo'ysangiz ham gapiradi, ya'ni katta qilib qo'ysangiz. Soqol masalasini ko'p gapirganmiz, birodarlar, soqol mazhablar o'rtasida ixtilofli masala. Ba'zilar vojib deydi, ba'zilar sunnat deydi. Hanafilarda sunnat. Ko'pchilik ulamolarning gapi bilan qirish harom. Shuning uchun qirmasdan soqolni qo'ydi, qarasa soqol bor, ya'ni soqolning o'rni imkoniyati bor, soqoli bormi? Soqol darajasiga o'tadi deydi. Bu masala sunnat va vojib o'rtasidagi ixtilofli masala, lekin musulmonning obro'si harom. İslam ummatining ittifoqini buzish harom. Bu narsalarni buzish uchun bunga asl ishiyapti. Hozir soqol qo'ying, boshqa gapni gapirishadi. Ularning maqsadi soqol qo'yganingizdan keyin gapingizga ergashaman deish emas. Mana Isoqjon domlani gapirishyapti, soqoli bor. Soqolini haqida sunnatni qo'yibsiz, yuzingizda nur bor demayapti. Yuzini qaranglar buni. Nursizlanib ketganini deyapti. Soqolni sunnat ekanligi nimaga Isoqjon domlaga nisbatan aytilmayapti? Yo'q, ular vazifador odamlar. Hali aytganimizdek, musulmon emas deyishligimizni asosi bor. Musulmon bo'lsa, ozgina e'tiqodi bo'lsa, payg'ambar aytgan bu gapni. Men iymon keltirgan islomning payg'ambari bu degan odam bu ishni qila olmaydi. Qila olmaydi. Endi nima deyishyapti? Abror hammani onasini haqorat qilyapti deyapti. Abror deyapti. Men demayapmanki. Bu hadis bu. Buni rivoyatlarni keltirdim. İmam Bayhaqiyda Shu'abul iymonda kelgan, Doriqut İmam Tabaroniyda keltirgan, İmam Hokim Mustadrakda keltirgan, bir qancha muhaddislar sahih degan, hatto bu zaif va sahih İmam Alboniy bugungi zamonamizni rahimahulloh. Ular salafiylar o'zlariga imom deb bilgan Alboniy sahih degan. Rijoluhu siqot degan. Sahih hadis bu. Rasulullohning gaplari deb aytsak, Abror hammani onasini so'kiyapti deyapti. Va meni hammani so'kiyotgan degan gap bilan meni gapimni obro'sizlantirishga urinyapti. Alloh taolo man istajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi khilmanihi qilyapti. Ular meni obro'yimni tushirmoqchi bo'lyapti. Menga obro' kerak emas edi, lekin ularni kechasi bilan uxlatmaslik uchun obro'yim oshib ketyapti nimagadir. Menga kerak emas bu, ya'ni quruq obro' aslida. Lekin ular xohlagan narsa bo'lmayapti. Lekin birodarlar, bu Abrorni gapi emaski. Meni gapim bo'lsa ekan, meni ustimdan kulib, onani haqorat qildi desa, aytsam bo'ladi, tavba qildim birodarlar desam bo'ladi. Va shaxsan kimgadir muboshoratdan gapirmayapman men. Trollarning faoliyatini aytyapman. Troll kim? Hech kim emas. Yo'q odam. Va u bor odamlarga meni ko'rsatib, kesib, mana seni ham onangni so'kiyapti deb ularni gijgijlashyapti. Ya'ni ahmoqona, makkarona, yahudiycha uslub. Va bu g'alaba qilmasligi aniq. Shuning uchun xotirjamman, shuning uchun men bu masalada bularni jig'ini ezib qo'yishligimni aniq bilaman. Chunki meni gapim emas bu.
Sakal koysayız hem bilər, başka narsadan gəpirişədi. Yusuf davranga raddiye bir. Paçağını çıkarıp koyduyu, tupike tıkıp koyduyu kılıçtı. Öy şaşılma. Cevabını alaylık. Yok. Tupike tıkıp koydu kılıçtı. Altıda sohbetimizde iş değiller. İş değiller. İnsaf bilen. Şahslarını aptaşıp, metrilerini koyup iş değiller. Körünler. Birer de cevap kegeni yok. Bizim mantaj kılıyetkiler bu bahslarımızı til tekizi çalma yaptı. İçideki bazı geplerde mantaj kımakçı bulu yaptı. Tiskere aks biri yaptı ularge. Demek buradarlar şundan bilin ki bular Müslüman emas. Troll profiller. Şu gapiri yapganingizda İslam ummatini birdamligi haqida uyg'onishimiz kerak, turishimiz kerak, millatga foyda berishimiz kerak deganingizda soqoling qani deyatganlar. Profil orqasida hech kim ko'rinmayotgan, rasm kim nomi bilinmayotgan bo'lsa, bular musulmonlar emas. Musulmonlarni xuddi shunday boshqarish, trolling bilan boshqarish uslubiga harakat qilyapti. Yuqorida aytdik, texnologiya shunga ishlayapti. Trolling profillerini kafirler maliyeleştirilgenliği ispatlengen. 150 bin dolar pul tikip bütün başlı Müslümanlarını uruşturuş için trolling profillerini açgenlikleri koluge çüken. Uşengi suyenip eyti yapmış. Özbek zabalar içi de hem bunu kollaşı yaptı. Demek Abdurrahim Şaşi, Burhanuddin İbn Ziyavuddin hadisi şerifke göre özünü anasını zina kılıçligini tan olgen profiller Müslüman emas. Müslüman bo'lsa bu hadisi şerefini haybatidan to'xtatish kerak edi. To'xtamayapti. Nima uchun to'xtamayapti? Demak, bitta ehtimol qoldi, nima? Müslüman emas. Shunga e'tibor bering. Trollarning qilayotgan faoliyatlarini o'ta jirkanch ekanligini gapirsak, tuppa-tuzuk o'zi Müslüman birodarlarimiz, yuzi bor ochiq insonlar profillaridan kirib, birodarlarni haqorat qilmang deyapti. Bunda ikkita ehtimoli bor. Bittasi shaxsiy adovatidan, fursatdan foydalanib bizga raddiya berib olish. Ikkinchi ehtimol troll profil o'shaniki. Yo, u taniydi uni. U xoinni tarafini olib, shaxsiy adovati bilan bizga qarshi gapiryapti. Xo'p. Unaqa sodda, unaqa ahmoq emasmiz. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytardilarki, biz birovni aldaydigan darajada paskash emasmiz, birovdan aldanadigan darajada ahmoq ham emasmiz. Ya Rabb al-ibadi wa anta shatrun.